qisori qo'y, qisori qo'chqor qanday bo'lishini xalqimiz bilsin. O'tira aka, gapingizni tushunyapman, lekin o'zimni qo'chqorimmi, o'zim bunaqa unaqa desam, men akkilanyapman-da, kimdir. Yo, mutaxassislarjon. Mutaxassislar kelinglar. Kim? Asrorjon, qara. Ha. Mana bu 1 oylik natija, mana bu 2 oylik natija, mana bu 5-6 oylik natija deb bu narsani biz endi kanalimizda amalda ko'rsatib boramiz. Agar kanalga a'zo bo'lmaganlar o'sha bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun a'zo bo'lishsa, biz hamma ma'lumotlarni berib boramiz kanalimizda. Mana, mehr bering, mana. Ana. Qochmaydi. Gaplashadi. Bu siz bilan gaplashadi. Ana. Nima demoqchi? Rahmat deyapti, obuna bo'linglar deyapti. Laykni bosinglar deyapti. Laykni gumbillatinglar deyapti. Gumbillatinglar deyapti. Mana. Gap bo'lishi mumkin. Tushunish kerak-da buni. Asrorjon, qo'chqor bo'ladimi? Yoshiga nisbatan nimalari bo'ladi? Nima deydi? Birinchi, ikkinchi, uchinchi klass va elita klass tartibi bo'ladi. O'sha qaysi tartibga tushadi? O'sha narsalar haqida gapiramiz, bo'yini ko'ramiz. O'sha yoshiga nisbatan bo'yi qancha bo'lishi kerak, vesi qancha bo'lishi kerak, qancha talablarga javob beradi. Ana shu narsalar. Xissori qo'ylar haqida. Xissori qo'ylar haqida. Do'stlar, bugungi videomiz nihoyatda foydali, manfaatli. Qo'y ishbozlari uchun, qo'ychilik bilan shug'ullanib turgan aka-ukalarimiz uchun bugungi videomiz juda ham bir foydali video bo'ladi. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsanglar, juda ham qiziqarli, ma'lumotli video bo'ladi. Do'stlar, biz iloji boricha qo'ychilik bilan shug'ullanib turgan aka-ukalarimiz uchun, obunachilarimiz uchun hamkasbimiz Asror Donayev bilan birgalikda mana shu ma'lumotlarni aytib o'tamiz shu videoda, do'stlar. Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا بار بطن عالم لدن خالق يرفوجز بطن عالم لدن يقلن پيدا قلن زاد قيامت كرنين پادشاه جنة ودوزخنين اجاس قلمش الله سبحانه وتعالى حمد و صلاة مزبوسون و بطن بشريت شفاعتز سيدمز شفاعتگاهمز حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بطم و حمد مکمل صلات و سلام لرمز بلسون. عزیز برادرلر من بگون صاحب احسان برادرمز اسرار دانای برادرمزن تکلیف که موافق همه من جملندیک پروردگار بو معنی qaytarib olayotgan vaqtimizda tekshirib olamiz da, mashina biron joyini ura olmadimi, biron joyini qirmadimi, motori yaxshi ishlayaptimi deb tekshirib olamiz. Oddiygina bir temirni tekshirib olamiz. Erta qiyomatda Robbimiz farzandlarimizni tekshirib olarkan. Qani Allohni tanidigan qilib tarbiya qildingmi? Ya'ni yoshlik vaqtidan ibodatga mashg'ul. Ibodat deganda faqat namoz, ro'zani tushunmang. Ibodat degani barcha yaxshi ishlar ibodatga kiradi. Halol kasb biladimi? Halol bir joyga ishlash biladimi? Namoz ham, roza ham, zikr ham, hammasi ibodat. Mana shu yoshlikdan bajarib borsa, Alloh taolo arshning soyasidan joy beradigan. Bir bayta keladi-ku. Yoshlikda qilingan ibodat payg'ambarlar ibodatidir. Keksalik ayyomida nomusulmon ham kelur iymonga deydi. Yoshlik vaqtida insonning ishi juda ko'p bo'ladi. Oila dedi, bola chaqam dedi, uy quray dedi, mol dunyo yig'ay dedi. Shuncha ish bo'la turib, ibodatga vaqt topib ibodat qilsa, payg'ambarlarning ibodatidagi savob berakdan Robbimiz. Oldida uni maqtayman deyapti. Aziz birodalar, Alloh
Allohimiz, Parvardigorimiz, Xoliqimiz, Parvardigorimizdan ko'proq eski olib, o'z zoti barakotini o'ylab tafakkur qilaylik. Hatto aytiladi, agar bir soat tafakkur qiling, Allohning qudratini, Allohning buyukligini bir soat tafakkur qilib turing, 1000 rakat namozdan ham afzal bo'ladi. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم Şu xalqimiz nomidan, obunachilarimiz nomidan Asrorjonni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Asrorjon, topshirishingiz mumkin. Bir narsa gapiring endi. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, hammaga xayrli kun. O'rtoqlar, mana Asqor shogirdimizni, mana muxlislari 100 mingdan o'tganligi munosabati bilan Amerikadan mana shunaqa tabriklar kelgan, masalan, kumush knopkalarni jo'natishgan, tabrik sifatida taqdirlangan. Buni masalan hozir topshiramiz. Asrorjon aka, tabriklaymiz. Obunachilarimiz videoga olardik, endi o'zimiz hayajonlanib qolyapmiz. Qiyin ekan orqadan turib gapirish. Xo'p, avvalambor buni niyatlarimizda so'rab olganmiz. Niyatlarimizda buni so'ramaganmiz. Mana shu qiladigan faoliyatimiz dinimizga, dunyomizga manfaatli bo'lsagina buni Allohdan nasib etishini so'raganmiz. Albatta aytganmizki, amallarimiz niyatga bog'liq. Albatta mana shuncha el xalqni e'tiboriga tushgan ekanmiz. Mana shu kumush knopkagacha sababchi bo'lgan barcha obunachilarimizga, hozir kimdir aytsam nomi esdan chiqib qoladi, shuncha insonlar bor, barchalariga rahmat aytamiz. Mana bu kollektivimiz bor, bu yerda kelganlar bor, kelmaganlar bor, barchalariga minnatdorlik bildiraman va ushbu mana shu narsaga nima deydi, sababchi bo'lgan insonlar eng kattalari mana shu, misol uchun avvalambor bizni tarbiya qilib o'stirgan otamiz, onamiz, mana ustozlarim, birodarlarim, mana ustozlarim, buyoq ustozlarim bor. Mana shu ustozlarim ta'limini olib kam bo'lmadik. Bali, bali. Ochamiz, buni ochib ko'rsak, buni ochaymiz. Mana sal ochdik, mana. Qani? Mana. Bir ko'rsataylik. Hop. Bu chiraytirilgan platformasi ekan-a, ustoz? Bu 2024-yildan formati o'zgargan Asror Donayev. O'zbekistonda yangi formati. Bu nimalar sertifikatlari. O'zbekistonda eng birinchi formati mana Surxondaryoga olib keldik, chunki deganda mana YouTube platformasida o'zgarishlar ro'y bergan. Hozir mana shu kumush knopkalarni ham razmerlari o'zgargan. Zalatoy hammasini mana birinchi bu O'zbekistonga mana Surxondaryoga olib keldik. Buni ham mana shu inson otalari bo'lmiş shu inson kishi mana shunday farzandni dunyoga keltirib, mana eldi, xalqni xizmatiga kecha kunduz mana xizmatini qilib, mana shu insonlar qancha insonlarni mana xonadonlariga xayrli xusori qo'y qo'chqorlarni mana tavsiya qilib, o'zi shu sohani mutaxassisi bo'lib, eng sara, eng toza nasl mollarni mana tavsiya qilib, shu inson orqali butun O'zbekistonga Surxondaryoni xusori qo'ylari tarqayapti, zotlari. Rahmat, shunaqa insonlar tarbiya qilsiz. Bu yerda ham ustozim bo'ladilar, diniy tarafdan bizni o'sha yetishtirib, bizga to'g'ri tarbiya berib keladigan, to'g'ri yo'nalish berib keladigan ustozim bo'ladi. Ustoz, siz ham shogird sifatida bir narsa deb qo'ying obunachilarimizga. Xo'p,
Майли, дуа сиздан бўлсин. Омин. Бисмиллаҳир раҳманир раҳим. Ҳаллоҳ. Ошо Асрор Донаев биродарimiz Аллоҳим. Бу борат оборакан ишларини яна ҳам баракотли қилган, файзли қилган. Аллоҳим жуда бир чиройли ишлар оборатди, яна исоят ishlikka xizmat qilyaptilar. Allohim bu ishlarni bardavom barakotli qilgan va bu kishini yonlarida turgan barcha birodarlarimiz Allohim kasb-kollarga barakot, xonadonlarga tinchlik. Bu qilayotgan ishlarni Allohim bu dunyoda ham, erta qiyomatda ham manfaatli bo'lishini sip qilgan. Allohim bu do'stlarimizni bu dunyoda va o'zingning huzuringdan yuzlari yorug' bo'lishini Allohim sip qilgan. Parvardigor bu kasblarini o'zing barakotli qilib, har kuni balolardan, ofatlardan Yaman közlerden Allahümme hifzi himayenge saklegen. Allahümme ya Rabbi leke alhamd ve leke şükür kema yenbeği li celali vecihik ve li azimi sultanik. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh bir rahmet. Allah mehribon da ana. Shunday yigitga otajon nasibi tavfiq etdi. Shu o'g'lingizga bitta o'zingizdan bir gapirib, xalqimizga bitta chiroyli ota duosi har doim, hamesha, hamma joyga o'tib kelgan. Bir duo qiling shu Asrorjon. Allohdan shukr qilaman. Menga shunday farzandni yetkazib, mana ularga shunday nimalarga erishgan ekan. Davlatimiz tinchlikka, bunday obod, bunday yaxshi zamonlarga yashayapmiz. Yana kelajak sizlar yoshlarniki. Allohning nimasi bilan sizlar yoshlar davlatimizga halol xizmat qilinglar. Davlatimizning kelajagi sizlarga. Hammalaringga tinchlik, omonlik, sog'-salomatlik. Kelajakda ruhiyatlaringiz rohatlarini ko'ringlar. Boyu badavlat ve davlatımızda insanları bölüyor yetiyle. Rahmet sizlere. Bala oğaylar. Rahmet sizlere. Demek yine kuş korumuz kuranız Batırak'a. Şimdi kitli. Devam ettiraz. Sizden ayıtas sağlık. Asıl hocam, halkımızda, yurttaşlarımızda şimdi o'sha toza barakali hisori qo'shqorlarni festivalni boshlaymiz, ko'rsatamiz. Boshlaymiz, ketdik. Ma'lumotlarda. Ma'lumotlarni ko'rsatib, amaldada ketdik bo'ldi. Asrorjon, davay. Men mikrofonni ishlang. Haqoling. Agar ularki o'zini qo'shqorlarni saqlasa, qani? Qaray, Asrorjon. Mana sizni mana shu qo'shqoringizni ko'rgani, ma'lumotlarni bilgani yes. O'zbekiston xalqimizga ma'lumotlarni yetkazamiz deyapmiz. Asrorjon, endi mana shu qo'shqorni barcha ma'lumotlarni nima uchun bu aynan hisori qo'shqor deyiladi? O'sha ma'lumotlarni hammasini aytib o'ting, xalqimiz bilsin, tushunsin. Hisori qo'y, hisori qo'shqor qanday bo'lishini xalqimiz bilsin. O'tir aka, gapingizni tushunyapman, lekin o'zimni qo'chqorimmi, o'zim bunaqa unaqa desam, men akkilanyapman-da, kimdir? Yo'q, mutaxassislarjon. Mutaxassislar kelinglar. Kim? Asrorjon, qara. Ha. chorvachilik bo'yicha, qo'ychilik, qo'chqor boqish, qo'chqor parvarish qilish bo'yicha siz ta'lim olgansiz. Siz o'qigansiz, shu maxsus bilimlarni olgansiz. Shu bilimlaringizni xalqimiz bilan ulashing, Asrorjon. Mayli, bo'lmasa boshladik. Qo'chqorimiz hozir bo'yini o'lchang, birdan bo'yini o'lchab amalda ko'rsatib ketaverasiz. Amalda ko'rsatib ketaverasiz. Hozir bu qo'shqorimizni 100% ma'lumotlarini aytib o'tamiz.
maqsad shuki xalqimiz, yurtdoshlarimiz, O'zbekistonda oshna og'aynlarimiz, odamlarimiz Hisori Qo'chqor qanday bo'lishini bilsin degan maqsadda biz mana shu narsani tayyorlayapmiz. Tishini ko'rsating. Tishini ko'rsating. Qani bir tishini ko'rsataylik. Ha, siz ham. Tishini bitta ko'rsataylik. Ikki tish aka. Mashalloh. Mashalloh. Har birimiz nasib qilsin shunday qo'shib. Tarozini olib keling, nol qilamiz. Otir aka taroziga keling. Tarozi olib chiqing. Nol nolligini ko'rsataylikda, shoshmang. Mana mana taxtani qo'ying. Ichini yoqamiz, lekin nol bo'ladi. Buni ko'pchilik biladi. Taroz taxtani qo'yib yo'q. Mana 0 bo'lib turibdi. Mana, mana 0 bo'ldi. 0 bo'ldi. Asrojon, chiqaring. Sekin chiqaring. Taxta ushlab turamiz. Taxta ushlab turamiz. Chiqarmikan qo'chqor? Chiqarsin. To'xta turing. Mana. Qani? Ozgina o'zingiz. Sal oldi, sal oldi. Ozgina oldi. Bo'ldi. Qani? Nechchi? 120 kilo. Ya, ya. 120 kilo. Botraga ko'rsating. 120 kilo. 121 kilo. Sizga 1 kilo. 121 kilo, 122 kilo chiqyapti. 122 kilo chiqyapti. 122 kilo chiqyapti. Endi bo'yini tushiring. Bo'yini bitta o'lchaysiz. Ularni ko'rsatib tushiring. Ha, oyoq eksdirdimlar qani. Botir aka oyoqlarini ko'rsatin, qo'zib qo'yinglar. Qo'chqarlar. Ho'p, bu metrimiz bor-da. Ko'kir. Asro bo'yicha. Ko'kir. Qarama, bu yerni o'tsang. Ha, yemay-yemay shunda ko'kirga chiqib ketgan aka jonivor. Xo'p, endi kalla eksizlar. Sizga bir tekis taxta qo'yaylik-da, tekis taxta nimamiz bor? Shoshmang. Ha. 99. 1 metr. Xo'p, qana. 1000 ga qo'y. Yashashmang mana. Tagidan. Qana, tekis turibdimi? Birinchi pasni ko'rsatamiz. Qara, endi adashmang, tekis turibdi. Oyog'idan ko'rsatyapmiz. 97 sm. 97-98 chiqyapti balandligi qo'chqorimizda. Bo'yiga ham ko'ramiz. Tishini ko'rsatdik, tishi 2 tish. Gazini uzunligini. Gazini uzunligini o'lchayapmiz. 1.10. 1.10. Mana 1.10. 1.10 chiqyapti, necha chiqdi? Mana mana 1.10. Shoshmang, taxta qo'yamiz. 1.8 taxta qo'yamiz. Taxta qo'yamiz mana. 1.5 deylik. 1.5 chiqyapti. Gazning uzunligi 1.5 chiqyapti. Xo'p, endi o'zingiz qo'chqorni ma'lumotlarini ayting. Qarang, 50 ta sortiga kirish uchun qo'chqor uji 120 kilo bo'lish kerak 2 tish yoshida. Aha. Hozir bu o'sha vestni beryapti. Endi ko'rganlaringizda qo'chqorimiz arriq. Ha. Arriq semirib ketmagan. Semirib ketmagan sababi buni qo'yga qo'yganmiz. Qo'ylarni mana ko'rsatdik. Qo'ylar ichida qo'ylar bir qismini haydab keldik. Bu qo'ylar ichida qo'ylarni qochirib yuribdi. Ha. Qo'ylarni qochirib yuribdi, dala sharoitida yuribdi. Faqatgina kechqurun qo'ylarim, qo'chqoram har birtasi 450-500 grammdan yemaydi. Sababi qo'ylar homilador paytida qo'ylar qancha bo'lsa etini to'ldirib olishimiz kerak. Dala sharoitida yuribdi aytganimizdek, endi eksterlariga keladigan bo'lsak, dumalari osilib ketmagan, shalpi bo'lmagan, birozgina kesik joylari bor mana. Bu mana birozgina kesik joylari bor. Bu kesikka ham o'xshamaydi, lekin asosan mana. Mana shu ko'rinishda. Ko'ziga o'tmaydi-ku baribir. Ha? Ko'ziga o'tmaydi-ku joylari. Shunday. Endi qaraysizlar, buni eng ahamiyat beradigan jihati suyagini yo'qoldigi. Suyagini yo'qoldi. Aksariyat qo'chqorlarga e'tibor bersangiz, suyak bunaqa yo'g'on bo'lmaydi. Oldi to'shini. Ha, oldi to'shini yana e'tibor beradigan qismi, buni ko'pchilik mana bu tishlariga e'tibor beradi. Taniga. Hamma. Lekin bu yerda yana bitta tarafi bor. Hech kim qo'chqorni mana bu to'sh qismini ko'proq xuddi sigirlarnikiga o'xshab, buni pastga tushgan qismiga e'tibor bermaydi. Ha. Tushundingizmi? Bu faqatgina hamma chiqqaniga e'tibor beradi, lekin bu naborot mana bunday bo'lib tushsa, pastga tushsa, bu juda zo'r bo'ladi. Qo'chqor, xo'p, ko'rganlaringizda suyaklari, uzunligi, qalinligi, mana kallasini karbonosligiga e'tibor beringizlar, hisorini karbonosligiga. Mana quloq ko'pchilik quloqni katta bo'lishini quloqga e'tibor beradi. Tog' sharoitida, adir sharoitida, dala sharoitida yurgan qo'ylar tabiiy ravishda instinkt o'zini tashqi xavfdan himoya qilish uchun quloq normada bo'ladi. Normada bo'ladi.
xonakilashgandan keyin quloq osiladi. Unaqa qo'ylar bilsalaringiz, mana yuvosh, bo'sh bo'ladi. Qancha qo'yni quloqi katta bo'lsa, shuncha qo'y bo'sh bo'ladi. Qancha bu tabiiy ravishda instinkt rivojlangan bo'lsa, o'zini xavfdan himoya oladigan bo'lsa, quloq normada bo'ladi. Tishini ko'rsatdik, kallasini kattaligi mana keyin ko'rinib turibdi. Masalan, mana bunday qilganda, mana odam qayerdan kelyapti? Butun tanani qismini olyapti. Yana bitta e'tibor beradigan jihati, mana bu qismi, mana hozir yaqindan ko'rsatingda shu qismini. Mana bu qismi, mana buni yo'g'on bo'lib ketmagan. Agar mana bu qismi yo'g'on bo'lsa, ko'zi tug'ilishga qiynaladi deyshadi. Lekin bu qismi yo'g'on emas. Просто бургут тумшоқ. Бургут тумшоқ. Мана бу қисми агар мана йоғон бўлиб кетган бўлса, ўша қўй туғишга қийналади, матгани иртиб қўяди. Уни тортиб олиш керак, мана шунақа бўлади. Лекин бу йоғон эмасда, бургут тумшоқ. Жун сифати ўта қириқ эмас, ярим твит қириқ ҳисобланади. Ўта симжун қириқ эмас, ярим твит қириқ ҳисобланади. Энди буни ўзимизда соғлиқларга қўйганмизда, соғлиқларимиз ҳаммаси ўта қириқ соғлиқлар. Ko'proq ekstrerda biz o'sha qirg'ligida ko'proq onadan olishini xohlayapmiz. Ana o'shanda tushgan bolalarini endi bularni mana tushdi. 4 kilo tug'ildi, 5 kilo tug'ildi, nech kilo tug'ilgan bo'lsa 10 kilo tug'ildi. Mana bu 1 oylik natija, mana bu 2 oylik natija, mana bu 5-6 oylik natija deb bu narsani biz endi kanalimizda amalda ko'rsatib boramiz. Agar kanalga a'zo bo'lmaganlar, o'sha bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun a'zo bo'lishsa, biz hamma ma'lumotlarni berib boramiz kanalimizda. Bu qo'ch pistacha. Endi qo'ylarimizni bir chiqarib ko'rsatsak bo'ladi mana shu yerga. Bir qo'ylarimizni qo'shilgan. Ikkidan ikkitami uchta sog'liq bundan qochmagan. Shuni ham aytib o'tdik. Hozir bitta qo'yimiz tug'ildi. Inshaalloh Alloh barakasini berib, mana bu mehmonlar kelishiga uncha dast barakani tushirib qo'ydi. Asrorjon, avvalambor kasbingizga Alloh ham barakasini bersin. Rahmat. Xalqimizga xizmat qilsan, avvalambor charchamang. Ana shunday toza qisqori qo'shqorlarni ma'lumotlarni berishdan charchamang. Endi bu qo'shqorimizga qo'shilgan qisqori qo'ylaringizni bir ko'rsatib o'tamiz. Yana bitta narsa, qo'shqorimizga Gerakl deb ism qo'yganmiz. Bu ismni sherga Dirshodbek, Dirshodbekni ko'rsatdik. Dirshodbek. Dirshodbek. Mening yoqa. Bo'lmaydi, shunday. Bo'lmaydi. Raqib qo'yish kerak ekan. Dirshodbek haqida bir to'liqroq ma'lumot bering. Qarang. Orqa oyoqlari asosida mana o'zi mana shu oddiy shaklda to'g'ri bo'ladi. Bu oyoqlari keng mana ko'ryapsiz. Ko'rasiz. Oldini ko'rsangda, oldini ko'rsang mana. Oldi ko'krak qafaslariga e'tibor bering. Hozir qo'ylarda yurishlariga ham ko'rasiz. Mashalloh. Qarang. Buni biz semirtirmadik. Hozir men buni hozir ayni paytda mana hozir uchun Qo'chqaram boshcha qo'chqada. Bekirgimdan nom qo'yilmagan aka. Agarda men buni 150 kilo qilib qo'yishim mumkin. Paxta juda tez semirtiradi. Xohlagan turda qo'yib oladi. Lekin bu menga kerak emas. Nima uchun? Bu o'zini normasida davom etsin. Normadan tezlashib ketsa ham bo'lmaydi. Normadan sekinlashib ketsa ham bo'lmaydi. O'shani uchun men buni vesiga, yoshiga nisbatan normada olib boryapman. Qarang, o'sha normani ozgina bo'lsa ham xalqimizga ma'lumot bering. Normada olib borish uchun nimaga e'tibor berish kerak ko'proq? Endi u ko'zilik jarayonidan boshlanadi. Uni bir joyda qamab yotqizib bo'lmaydi. Ham yursin, ham o'sha qo'ylar bilan qancha qo'y yursa, shuncha ishtahasi ochiladi, tabiiy instinkti qo'yda turadi. Misol uchun meniki endi dala sharoiti ertalab ham kech abiddan keyin ham boqiladi. Dala shoboy aytdim-ku. Faqat shu sotib olgancha mana shu aytilgan ekstrerlarga e'tibor berilsa bo'ldi. Bu qo'ydi emas, rejim o'zgartiradi, mehr berish. Mehr asosan mehr, dushobor aytaman. Mehr qo'ydi, mehr semiz. Mehr berish kerak. Ana shunday. Mana shu bu yoq ham, bu yoq kengda ishon bu. Bu yoq ham mahallamizda. Bizdan kanalimizda bizning mahallada mana shu inson o'zi qiziqib tavsiyalarimizga amal qilib shu insonga ham o'zim 10 ta qo'y tanlab berganman. Bir oydan keyin borib qo'yini tanimayapman. Qo'y shunchalik o'zgargan. O'zi tanlab bergan qo'ylar tanimayapman. 36 dan berganman, hozir 4 milliondan ishonib bilardim, bilmadim, beradim, bermaydim. Qo'chqorda ham mana shu Asrorbekdan olganlar. Qo'yni ham o'zimizdan olganlar. Hozir qo'ylarni ko'rsangiz,
mana o'sha boshida olgan payt xalqimiz nima dedi qo'yni qo'shinlar tentak bo'lib qimmat o'rling deb gapirgandida endi ko'rgandan keyinchi endi ko'rgan o'sha hech kim gapirolmayapti bilyaptida o'zi shu gapirgan odamlar o'zi endi shu qo'chqorni ko'zlarini so'rashyaptimi yo'qmi so'rashyapti to'g'ri yo'q narsaga zalog berib qo'ymoqchida yo'q narsaga nima aytdim yo'q narsasa bu hali tug'sin dedim ko'paysin keyin beramiz xudo xohlasa yo'q narsaga o'rganmaydi hozirdan sharon shaxtaga ishlaymanda ko'mir konda hamma kelib ko'rib uyga ziyorat qilib ketyapti oldindan zakazda bo'ladi mayli qo'ylarni chiqarsak bo'ladi endi chunki botir aka biz ko'pincha yaxshi qo'ylarni tavsiya qilib sotganda birinchi qimmat degan tushuncha bo'ladi yo'q u qo'yni sifati kash sifati o'sha narsaga javob beradi mana kecha o'zingiz eshitdingiz yoningizda telefon bo'lyapti asror aka menga 10 ta qo'y qilib berasiz men aytdim aka 2 kunlik tadbirim bor keyin xabarlashamiz o'tgan yil sizdan qo'y olganman bahorda qo'y olganman dedi necha pul olgansan 1.5 million dedi o'zingiz mana ustoz eshitib turdingiz ataylab grompisga qo'yaman man aytdim ha qo'ylar qanday desam ha qo'ylar 100 kilo tepasida deydi 100 kilo tepasida deydi man aytdim zo'rku bolalarni nima qildi desam bolalarni 1.5 million atrofida bahosi deydi sotganim yo'q deydi yana 10 ta qo'y qilib berasiz qarang yana bitta savol aka sizga savolim shu asrorjondan qo'ylarni oldingiz to'g'rimi olib shunchalik darajada rezultatga erishishingiz uchun rezultat yaxshi bo'lishi uchun birinchi navbatda nimaga e'tibor berdingiz birinchi o'ringa shu yuqoridan kishilar aytib o'tishdi dilshod bu kishi ham aytdilar mehr birinchi o'ringa mehr keyingi ikkinchi o'ringa rejim norma haydab turdim aylantirib turdim bir oldin sharoit yo'q edi boqishga adirga haydab lekin shunday bo'lsa ham haligi bir aylantirib turdim o'zimni keyin o'ta haligi ko'p расходim talab qilmas ekanda zoti toza zoti ozgina kepak bug'doy arpa aralashtirib qaynatilgan holda shularni berib o'ta kam lekin u boqindi boqiladigan darajada emas u man berib bir aylantirib turdim mana bu kishi bir oydan keyin borib ko'rdilar aytdilarki qanday qilib qaradingiz o'zi o'zlari mutaxassis o'zlari so'rab turibdilarda qanday qilib qaradingiz yoshi katta bo'lgan uchun sizlar aytingda yo'q ikki qarang akajon 4 tish edi 4 6 tish edi 4 6 tish qo'ylar ham bor edi qo'ylar ham bor yo'qlari ham bor hammasidan bor dilshodjondan olganim bu kishidan olgandim keyin mana bu kishidan oldim qo'shqor bitta sovdi bizdan oldim qo'ylarni chiqaramiz bo'lsa to'xtang yana bitta savolim bor mayli ayting asrorjon endi avvalambor qo'chqor lekin nihoyatda go'zal tarifga so'z ojiz deydimi endi qarang asrorjon shu qo'chqorni shunchalik darajaga keltirish uchun yana qanday tavsiyalar berasiz qanday yo'llarni qildingiz odamlar bilsin shuni